Hozir siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Xayolingizda 1 dan 10 gacha bitta raqamni o'ylaysiz. 1, 2, 3 deyman. Agar ikkalamiz ham bir xil raqamni aytadigan bo'lsak, Smart do'konining ushbu sovg'a sizga bo'ladi. Tayyormisiz? Ketdik. 1, 2, 3, 2. 7. O, men 2 dedim, siz 7 dedingiz. Mayli, keyingi safar omadingiz kelishi mumkin. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1. 1, 2, 3, 4. O 4. Qarang. 1, 2, 3, 4. 7 dedingiz, ha? Tayyormisiz aka? Tayyorman. Xo'p, ketdik. 1, 2, 3, 1. 1. O, aka, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Smart do'konidan shu sovg'a sizga. Umuman, rahmat. 1, 2, 3, 8. Afsuski yutqazdingiz. Keyingi safar omadingiz kelishi mumkin. Qarang, ushbu sovg'ani sizga bergim keldi. Instagram kirasizmi? Ha, albatta. Agar bizning Instagram tarmog'imizga obuna bo'lsangiz, hozir ushbu sovg'ani berib yuboraman. Smart o'zi eshitganmisiz? Ha. Manzilni bilasizmi? Ha, yoshlar markazi yonidagi. Ha, to'ppa-to'g'ri. Xo'p, obuna bo'ldilar. Tabriklaymiz. Ushbu sovg'a sizga. Yaxshi kunlaringizga ishlating. Sizni Smart do'konida kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Smart jamoasi shahrimiz aholisini xursand qilishda davom etadi. Bizga obuna bo'lishni unutmang.